Olmaliq kon metallurgiya kombinati markaziy o'yingohida yong'in qutqaruv amaliy sport turi bo'yicha respublika ochiq chempionati davom etmoqda. Unda qutqaruvchilar navbatdagi kun bahslarida yong'in o'chirish estafetasida qatnashdi. Musobaqa avvalida chempionatning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda so'zga chiqqanlar musobaqaning ahamiyati haqida so'zlashib, ishtirokchilarga omad tilashdi. Har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan chempionat bu yil ham juda qiziqarli va tomoshabob davom etyapti. Respublikamizning barcha hududlaridan jami 19 jamoa oliy o'rin uchun kurashmoqda. Navbatdagi bellashuv yong'in o'chirish estafetasi. Bunda jamoaning 4 ishtirokchisi aniqlik va tezkorlik bilan yagona nishon hisoblangan tilsiz yovni bartaraf etishi lozim. Startga tayyorlan, yugur ishorasidan so'ng ishtirokchilar dastavval belgilangan balandlikni narvon yordamida yengib o'tishi, to'siq ustidan sakrashi, yong'in o'chirish langini uch yoqlama suv uzatgichga bexato ulashi hamda so'ngida olovni zararsizlantirishi zarur. Mana shu ketma-ketlikni tezkorlik bilan bajargan jamoa juftlik bellashuvida g'alaba qozondi. Toshkent viloyatining terma jamoasi yong'in qutqaruv amaliy sportida yong'in o'chirish estafetasi turida 1 daqiqayu 01 soniyani qo'lga kiritdik. Bunda hozir boshqa terma jamoalar bilan o'zimizning tajribamizni almashib, sentyabrda bo'lib o'tadigan Samarqand viloyatida jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Musobaqa jarayonida to'siqlardan o'tish o'ziga yarasha qiyinchiliklarni tashkil etadi. Boshqa terma jamoalarga qarab o'zimizni tajriba almashdik, kamchilik joylarimizni yana bartaraf qildik. Estafeta natijalariga ko'ra erkaklar jamoalari bahsida 3-chi o'rinni Andijon viloyati jamoasi, 2-chi o'rinni Buxoro hamda Qashqadaryo viloyati jamoasi faxrli 1-chi o'rinni egalladi. Ma'lumot o'rnida belgilangan rejaga asosan qutqaruvchilar to'siqlar osha 100 metrga yugurish, o'quv minorasining 4-chi qavatiga tezkorlik bilan ko'tarilish, jangovar yoyilish hamda crossfit yo'nalishlarida o'zaro bellashadi.